Assalomu alaykum. Mening ismim Sarva Osiyo. Men Mudarris akademiyasining algoritm filialida arab tilidan dars beraman. Hozir sizlarga bolajonlarimiz uchun xos bo'lgan eng oson usulda sanashni, tana a'zolarini va ranglarni arab tilida o'rgataman. Diqqat qiling, biz boshladik. Avval sizlar bilan 1 dan 100 gacha bo'lgan sanashni o'rganib olamiz. Sanashni o'rganishimizda eng muhim ahamiyat beradigan joyi 1 dan 10 gacha bo'lgan sanashni yodlab olishimizda bo'ladi. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10. Davom etamiz. 10 dan 20 gacha bo'lgan sonlar. 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20. Endi o'nliklar tizimida 20 dan 100 gacha sanashni o'rganib olamiz. 20 20 21 21 22 22 23 23. Shu holatda 30 gacha sanaladi. 30 30 30 30 30 31 31 32 32 33 33 40 40 40 40 إلك 50 إلك 50 60 60 60 60 70 70 70 70 80 80 80 80 90 90 90 90 100 100 100 100. Sonlarni yodlab olishingiz uchun bu videoni takror va takror ko'rishingizni tavsiya qilaman. Endi tana a'zolarini o'rganishni boshlaymiz. Ra'sun bosh, hajibun qosh, rimshun kiprik, aynun ko'z, anfun burun, famun og'iz, asnan tishlar, lisan til, udhunun quloq, vajhun yuz, yadun qo'l, asobi' barmoqlar, batnun qorin, rijlun oyoq. Ra'sun sha'run hajibun rimshun aynun anfun famun asnan lisan udhunun wajhun yadun asobi' batnun rijlun. Ranglarni o'rganishni boshlaymiz. Abyad oq, aswad qora, ahmar qizil, asfar sariq, ahdor yashil, azroq ko'k, vardiyun pushti, binafsaji siyoh rang, bunniyun
jigarrang, burtuqoliy, to'q sariq, abyad, aswad, ahmar, asfar, ahdor, azroq, vardiyun, binafsaji, bunniyun, burtuqoliy. Bolajonlar uchun yana qanday videolar tayyorlab berishimizni xohlaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Farzandingiz arab tilini 4 yoshdan o'rganishini istasangiz, Mudarris akademiyasiga olib keling. Ha aytgancha, videoga like bosib, tanishlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.